O, mana ikki dona kamerani bu yerga qo'yamiz, bo'ldi. O, mer, va nihoyat kamerani qo'yib bo'ldim. O, rahmat kompot, sen juda ham zo'rsan, sen juda ham yaxshi bilasan. Endi qara, men qayerdan ko'rsam bo'ladi? Kompyuter orqali masalan kameralar tekshirsam bo'ladi? A, bo'ldi mer, men sizga hozir qo'yib beraman. Mana qarang, men bu yerga qo'yaman va bu yerga kompyuterni qo'yaman. Mana bo'ldi. Endi siz bemalol kamerani tekshirib tura olasiz. Nima bo'lyapti? O, rahmat kompot. Aha, mer, bo'ldi. Sizdan 5 dona zumrad bo'ldi. Menda yo'q edi. Hamayla, kompot, shu yerda sen kutib tur, men senga hozir 5 dona shokolad zumrad olib kelib beraman. O, mer, ketibdi-ku. Ha, yaxshi. O, hammaga salom. Sizlar bilan kompot, xush kelibsiz mening yangi videoyimga. Do'stlar, hammaga kattakon rahmat. Biz 20 mingta bo'ldik. Va endi tezroq biz 50 mingta bo'lishga harakat qilamiz. Va videoga like bosishdan chiqmasin. Mana do'stlar qaranglar. Men merga kameralarni o'rnatib berdim va endi 5 dona zumrad kutishim kerak xolos. Men endi merda kutishim kerak. O, bu nima yer to'lami? Balkim tushib ko'rayman merkanman. Yo'q, men tushmayman. Merda kutib turishim kerak. Merdan so'rayman. Do'stlar, men juda ham qiziqib ketyapman. Balkim yer to'larga tushib ko'ramiz a? Mer kelyaptimi aka? Qarang-qarangcha, yo'q. Mer yo'q. Demak, men pastga tushib ko'raman. Qani bu yerda nima bor ekan? Qanasta pastga tushamiz? Yaxshi. Oho, bu yerda nima bor? Qutilar, sandiqlar va turbi. Qani sandiq ichida nima bor? Keraksiz narsalar, suv va bu yerda oho, bu yerda keraksiz narsalar ham bor, kerakli narsalar ham bor. Oho, nima? Tushunmadim. Yopilib qoldimi? Yo'q. Ochinglar eshikni. Mer, alo, eshityapsizmi? Mer, oching. Mer, mer, yo do'sa, men bu yerda qamalib qoldim. Mer, eshikni bu yerda oching. Toshni olib tashlang. Yo'q. Do'stlar, men bu yerda qamalib qoldim. Bu yerda yopib qo'yishdi. Men endi bu yerdan qanday chiqaman? Oching, mer, alo, eshityapsizmi? Mer. Yo do'stlar, eshitilmayapti. Axir endi bu yerdan qanday chiqaman? Yo'q, endi men qanday chiqaman? Qishloqlar. Yo, bu yerda umuman ko'rinmayapti hech nima. Do'stlar, qamalib qoldim. Balkim bu turbadan o'tib ketishim mumkin. Yo, iloji yo'q. Buyur qalin. Bu lekin bu tomonda o'tgan. Nima? Jin ursa eshik yopilib qoldi endi. Yo'q, ochil, ochil. Yo'q, ochilmayapti. Endi men qayerdan qaytib chiqaman bu yerdan? Do'stlar, tushunmayapman. Nima bo'lyapti? Bir tepa yopilib qoldi, endi eshik yopilib qoldi. Men endi bu yerdan qanday chiqishim mumkin? Men bu yerda qamalib qoldim. Men endi bu yerda jon saqlay olmayman axir. Men o'lib qolishim mumkin bu yerda. Balkim yillab qolib ketishim ham mumkin. Men bu yerdan tezroq chiqib ketishim kerak. Qani, nima bironta iloji bordir balkim? Do'stlar, men bu yerdan chiqishim kerak. Men ancha soatda vaqt o'tdi do'stlar, lekin men bu yerda hali ham o'tiribman. Meni hech kim qutqarmadi. Men axir endi bu yerdan qanday chiqaman? Menga bironta yordam bera olarmikan? Lekin hech kim yordam bera olmaydi, hatto eshik ham yopiq. Men endi bu yerdan qanday chiqishim kerak? O'yla kompot, o'yla, qanday chiqaman? Xo'sh, o'yla kompot, o'yla. To'xtanglar. Balkim sandiqdagi narsalardan bir narsa qilib ko'ramiz. Oh. Nima? Achib ketgan oqliqlar? Yo, men axir bularni yeya olmayman. Lekin majburman, juda ham qornim ochdi. 5 dona suv, men suv ichib turib, juda ham shirin bo'ldi. Endi buni idishda qo'yib qo'yishim kerak joyiga. Mana bo'ldi. Lekin do'stlar, men axir juda ham och qoldim. Endi nima qilaman? Yo, qanday chiqsam bo'lar ekan, ha? O'yla kompot, o'yla, o'yla, o'yla. Nima qilaman? Balkim sandiqdagi narsalardan ishlab ko'raman. O, men balkim bu sandiq ichida karavat bor ekan. Men balkim karavatda yotib turarman va baranta g'oya kelsa turaman. Do'stlar, lekin men juda ham charchadim. Men uxlashim kerak. Juda charchadim. Axir bu yerdan qanday chiqsam ekan, ha? Juda ham qiziqib ketyapman. Qanday chiqaman axir bu yerdan? Qishloqqa, qishloqqa, qishloqqa. Eshitibsanmi? Ha, Berasharon qishloqqa, senga nima bo'ldi, tinchlikmi? Qara, qishloqqa, hozir futbol boshlandi. Biz esa tezroq borib uni tomosha qilishimiz kerak. Hozir futbol boshlandi. Men hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Nima? Futbol o'masa qani ketdik? Ha, unda ketdik. Qani tezroq yur, izimdan. Nima bo'lyapti? Tushunmayapman. Ko'chadan qanday tovush eshitilyapti? Axir bu qishloqlarmi? Yo, menga shunday tuyulyaptimi ekan? Do'stlar, men juda ham qornim ochdi. Shu sababli endi bu aynib ketgan bo'lsa ham yeyishga majburman. Qani yeb ko'ramiz qo'l. Fu, buncha qani buni ham yeyaylik, majbur. O, juda ham suv kerak menga, suv, suv. Do'stlar, juda ham suv kerak menga, suv, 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 suv. Ichib olaman, ichib. O, mazza bo'ldi, va nihoyat. Do'stlar, lekin qornim to'yganday bo'ladi, lekin juda ham aynib ketgan. Menga yoqmadi bu ovqat. O, do'stlar, axir men bu yerdan qanday chiqaman? Yo, o'yla kompot, o'yla.
Qani qayerdan chiqsam ekan, jin olsam bu yerdan chiqa olmayman. O, ara bor ekan. Yaxshi, bu ara orqali nima qilaman? Faqat daraxtlarni, bloklarni sindira olaman. Qani bu yerga sandiq ichiga solib qo'yamiz. Yaxshi, fonarikni olamiz. Yaxshi. Bu yerdan qanday chiqsam ekan, o'yla kompyuter. O, bu yerda sandiq ichida kompyuter bor ekan. Qani buni olamiz va buni bo'ldi. Endi men birinchi joyga qo'yib, men qishloqlarda qo'shnimni chaqiraman va qo'shnim menga yordam beradi. Qani buni to'g'rilaymiz? Aha, yaxshi olaymiz, olaymiz. Qani endi yon, nimaga yonmayapti? Jin ursin. Axir bu yerda hattoki Wi-Fi ham ishlamaydi. Nimaga? Yo, do'stlar, axir endi bu yerda hatto kompyuter ham ishlamayapti. Xo'sh, endi bu yerdan qanday chiqaman? Bironta narsa kerak narsa bordir. O, kluch. Qani ochib ko'ramiz, yaxshi, mana shunday ochilmayapti. Qani endi bu yerga qo'yib boshqasini ishlatib ko'rishimiz kerak. Nima bor masalan? O, bu matapillani sepimi? Ha, bu matapillani sepi, do'stlar. Men bemalol endi bu yerda chiqib keta olaman. Qani hammasini olamiz? Yaxshi, bularni ham mana shunday. Xo'sh, endi men bularni olib olaman va buni ham. Yana qaysi? Xo'sh, mana shu bo'ldi. Bo'ldi, hammasi bitta. Endi esa menga oz to'xtanglar. Ara kerak. Qani bu yer ochilarmikan yo ochilmaydi? Shu sababli qani bu yerni tekshirib ko'rishim kerak. O, mana shu yerdan yo'l kavlab ketsam bo'ladi va bu yerdan chiqa olaman. Qani unda men tezroq, xo'sh, hamma narsani olib bo'ldim. To'xtang, menga axir yog'och kerak. Qani bu yerdan chiqa olaman? Menga juda ham yog'och kerak, versaga yasash uchun. Qani chiqaman, ha, o'yla kompot. O, to'xtanglar, bu yerda yog'och bor ekan-ku. Zo'r, endi men bemalol bu yerdan tezlikda chiqib keta olaman. Versaga yasaymiz. Yaxshi, endi bu yerga qo'yaman. Va endi hamma narsani qo'yib chiqaman bu yerga. Aha, bu yerga. Buni ham qo'yaman va bu yerga ham va 3 bir donasini qo'yaman. Bir dona yetadi bitar ekasi va buni va bu yerga va mana bu yerga bitta bir dona menga temir kerak. Temir qani, mana. Xo'sh, do'stlar, endi biz hammasini qo'yib chiqamiz. Mana bo'ldi, matapella tayyor. Endi men bemalol bu yerda kovlab ketishim mumkin. Birinchi o'rinda qayerda boshlasam ekan? O'yla, kompot, o'yla. O, balkim bu turbalar orqali ketamiz. Yo. Bo'ladimi ki, qani sindirib ko'ramiz. O, qani kesil, ma, kesil. O, sindi. Endi qaranglar, bu yerdan chiqib bo'lmaydi. Shu sababli men to'g'ridan ketaman. Qani? Xo'sh. Nima bor ekan, kerakli narsalardan bironta narsa bormikan? Yo'q. Men endi bu yerda kavlab ketaman. Qani bu yerni ham tezroq bo'l, mana shunday kesimiz. Yaxshi. Yaxshi. O, ozgina joy ochildi. Zo'r. Men tezroq bu yerdan chiqishim kerak. Bu yerni kattaroq qilishim kerak. O, kim bor? Qishloqlar, eshityapsizlarmi? Qani unda, do'stlar, qishloqlar umuman eshitmayapti. Shu sababli men bu yerda kattaroq qilaman va yana chaqirib ko'raman. Balkim ular eshitar. Qani mana shunday va bu yerlarda ham bo'ldi, adashmasam. Yo'q. Hali ozgina bor ekan. Mana shunday bu yerlarda ham mana bo'ldi. O, qishloqlar, eshityapsizmi? Qishloqlar, mer, qishloqlar. Tushunmadim, nima bo'lyapti? Bular qayerga ketdi qishloqlar axir? Yo, do'stlar, axir qishloqlar qayerga ketdi? Hattoki mer ham yo'q. Mer ham javob bermayapti. Men bu yerda kattaroq qilib o'zim ketmasam bo'lmaydi. Axir endi bu yerda qanday chiqib ketaman? Yaxshi, mana shu yerda shunday yana kattalashtiramiz. Qani, nima? Tushunmadim. Lavami bu? Yo'q, men axir qanday ketaman bu yerdan? Axir lavada o'lgim kelmayapti. Qishloqlar, mer ham qayerda ekan? Do'stlar, men bu yerdan chiqa olmayapman. Men tezroq yana kattartirib bu yerdan chiqib ketishim kerak. Oho, lava o'zi oldimga kelib qopti. Men tezroq harakat qilishim kerak. Tezroq. Tezroq, do'stlar. Tez. Videoga like, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Tezroq men bu yerda kattalashtiraman. Oho, lava kelib qoldi. Men bu yerda tezroq chiqib ketaman. Yaxshi, mana shunda chiqaman. Sakira. Uf, bo'ldi. Do'stlar, men bu yerdan chiqib ketdim. Va nihoyat. Endi kim qilgan bo'lishi mumkin? Men juda ham qiziqayapman. Bu ishni kim qildi? Do'stlar, kim qilgan bo'lishi mumkin? Men birinchi navbatda balki merni uyiga kirib ko'rarman, a? Juda ham qiziq, qishloqlar qayerga ketdi axir? Qaranglar, agar men bu yerda qolib ketganimda lavada cho'kib o'lardim. Bu ishni kim qilgan bo'lishi ham mumkin? Juda ham qiziq.
Xo'sh, birinchi navbatda biz bu yerda tekshirib ko'ramiz ko'chalarda. Do'stlar, axir kamera bor-u. Men bemalol kamera orqali tekshirsam bo'ladi. Qani, kamerani yoqaylikchi, kim qilgan bo'lishi mumkin bu ishni? Yaxshi, qani yoqil. O, qani, qani bo'ldi, kompot. O, kompot yerto'laga tushibdi. Yaxshi, men endi eshigini yopib qo'yaman. Men juda ham kompotga turolig'i qilgim kelyapti. Yaxshi, bu kompyuter nimaga keragi bor, hammayli. Men qani, babron do'stlari, obunachilari yordam bera olmaydi kompotga. Qani, yaxshi, eshikni yopib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Endi men bu yerdan ketaman. Bir dona kompotni eshik yopganim bilan bo'ldi. Endi yopib qo'ydim. Endi kompot umuman chiqa olmaydi. Yo, bu bo'lmaydi. Yana men trolling qilmoqchiman. Kompotda men unda lava olib kelgani ketdi. Men lava bilan trolling qilaman. Qani tezroq bor-bo'lib kel. O, bu turba adashmasam yerto'laga tushadi va shu yerga lavani quysam va kompotga biror narsa bo'la lava orqali. Qishloqqa chin ursin. Bu meni trolling qilmoqchimidi? Yo, men bu narsani umuman kechirmayman. Do'stlar, agar men mana shu yerto'lada qolib ketganimda, men hozir lavada o'lgan bo'lardim. Xo'sh, qani orqaga ko'ramiz. Mana shu yerga quygan o lavani. Qayerda bo'lishi mumkin o qishloqqa? Men juda ham qasdimni olaman, chunki axir u meni lavada trolling qilib, men o'lib qolardim bo'lmasa. Do'stlar, axir u meni shunda trolling qildi. O'masa men bu yerda lavada kuyib o'lar edim. Trolling qilganimcha men ham unga trolling qilaman. Ya'ni men qasosimni olaman, do'stlar. Axir men unga hech nima qilmagan bo'lsam, men uyimga borishim kerak, lekin ana uni uyi va men keyroq borib undan qasosimni olaman, do'stlar. Shuning uchun videoga like, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz 20 mingta bo'ldi, endi 50 mingtaga. Mana shu videoda 2 mingta like qilaylik.